Muloyim bo'lsang, latta ekan deyuvchilar topiladi. Qattiqqo'l bo'lsang, bemehr, bag'ri toshga chiqarishadi. Ilmdan gapirsang, amal ham qilish kerak deyishadi. Amal qilsang, oldin yaxshilab o'rgan deyishadi. Maqtansang, maddoh bo'lasan. Tanqid qilsang, ichiqoraga aylanasan. Haqni gapirsang, o'rni emas deyishadi. Indamasang, qo'rqoqqa chiqarishadi. Boy bo'lsang, haromdan topgan, kambag'al bo'lsang, dangasa bo'lasan. Hatto halol niyat bilan pulingni ko'paytirishga, biror manfaatli ishga sherik bo'lib foyda ko'rishga harakat qilsang ham, bunga ham shubha bilan qaraydiganlar topiladi. Odamlar shunday, birodar, ular baribir gapirishadi. Ular baribir tinch qo'yishmaydi. Ular baribir rozi bo'lishmaydi. Sen ularga ko'p ahamiyat berma. Sen seni yaratgan zotni rozi qilishga urin. Senga haqiqiy bahoni u qo'yadi.